Nurmat Imomov yana sizlar bilan. Assalomu alaykum. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Havonchada maysani tuyib, tayyorlashgan momolar suyib, quvvat olgan yeganlar to'yib, 1001 dardga davo sumalak, yetib kelgan o'tmishdan bizga, aylangan xush taomimizga, yashaysiz uzoq, kuch bo'lar sizga, 1001 dardga davo sumalak, totli biram yayraydi tana, kelaverar yegingiz yana, erur shirin taom shohona, 1001 dardga davo sumalak, tansiq taomi millatimiz o, qaynatamiz bilmagin uyqu, aylagay baxsh beg'ubor tuyg'u, 1001 dardga davo sumalak, bahor keldi o'lkaga kulib, do'stlar ezgu qadriyat bilib, yayraylik bir sumalak qilib, 1001 dardga davo sumalak. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.